Assalamu alaikum. Azlar mana şu ko'rib turgan uylar Azbek Kenjayev, blogger Azbek Kenjayevning uyi. Ko'rib turganingizda ochiqlikda, dalalikda hech kim yo'q. Bu atrofda hozir mana hech kimning uyi yo'q. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ana shu ariza qilgan opalarimizning gaplarini eshitdinglar. Shu darvoza o'rnatib bermagan, eshik o'rnatib bermagan, va hokazo, hokazo. Lekin mana shu Azbek ekan o'zini uyini darvozasi qani hozir? Bormi o'zini uyida darvozasi? Azizlar mana xolis aytinglar-chi. Mana uyini qaranglar, visokovolt tagida turibdi. Agar ana shu eshik, darvoza mana shu Azbek ekanning uyiga kerak bo'lsa nima uchun o'ziga o'rnatmadi o'sha darvozalarni? Nima uchun o'zini uyi mana shunaqa mana ochiq, manaqa visokovol tagida turibdi mana. Nima uchun sodda shu halol mehnat qilib, imkon qadar mana shu yolg'iz ayollarga, beva ayollarga uy qurib berib, ularga yordam qilmoqchi bo'lgan ana shu Azbek Kenjayevga nisbatan. Mana qaranglar, mana o'zini eshigi yo'q, o'zini uyini eshigi yo'q. Menimcha hozir qishda bolalari sovuqda o'tiribdi hozir. Gaz yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Siz Azbek akaning bolalari bo'lasiz, ha? Ha. Uyda gazinglar bo'lmasa kerak, ha? Gaz yo'q. Pechka. Pechka yoqamiz, ko'mir. Eshiklar ham yo'q. Eshik yo'q. Mana shu uyda yashaymiz. Bu kichkina o'g'lim. Bu mana 20 ta uyning egasi keladi shularni o'g'li. Ha, hozir mehmon kelishgan bu yerga. Ha, shu 20 ta uydagi qizlar keldi. Qizlar kelgan o'sha. Gaplashsak bo'ladimi shu qizlar bilan? Opalarni ham. Azizlar, mana hozir sizlar ko'rib turgan bu ayollarimiz o'sha yuqorida sizlar hozir hukmlarga havola qilamiz. Azbek Kenjayev qurib boshlagan va egalariga berilish kerak bo'lgan uylarni adashmasam egalari sizlar, sizlar ya'ni sizlarga qurilayotgan uylar o'sha uylar. Demak, hozir mana kelyapti, kelavering. Demak, hozir sizlar xabaringlar bor Azbekiga nisbatan. O'sha uydagi ism familiyasi nima edi u opani? Ustidan ariza qilib bergan, hozirda Azbek akani qamoqqa olish ehtiyot chorasi ko'rilgan, sudi bo'lyapti adashmasam. O'zi shu holat yuzasidan nima fikr bildirasizlar o'zi? Qanday shu ish to'g'ri bo'lganmi o'zi aslida? Nohaqlik bo'ldi-da. Bizga nohaqlik bo'ldi Azbekiga. Bizga uy qurib beryapti, lekin biz mana ikki kishi bitirib chiqqan uchun shundan janjal kelib chiqdi. U hamma pulimizni, pullarni ashlaga sarflading, biz uysiz qolib ketyapmiz, deyapti. Masalan, birinchi uy menga berilgan. Mayli, ikkita mana ikkala qiz haqiqatdan eri o'lgan. Azbek aytdiki, ikkalasiga beryapman, chunki haqiqatdan qiynalgan, uchtadan bolasi bor. Biz to'g'ri tushundik, mayli Azbekka. 2 yildan keyin bitirasizmi, 3 yildan keyin bitirasizmi, bitirib bersiz bo'ldi, biz uysiz qolmasak bo'ldi. Hech kim qilmagan ishni, lekin Azbekka qilodi bizga. Biz to'g'ri tushundik, lekin masalan, bular ham yordam berib, Azbekka o'zini yonidan bitirgan bo'lsa ham, bular o'zlari ham qo'shdi, ota-onalari harakat qildi, eshik derazalar noberdi, bular ham bitta Azbekkani o'zi ashlab pulini sarflab yoki boshqalar pulini sarflab bitirib bermadi bular uyini. O'zimiz ham harakat qilyapmiz. Men ham aytdim, bahordan harakat qilaman, men ham yordam beraman, eshik deraza olaman Azbekka desam, bo'ldi, bahordan boshlaymiz lekin ham degan. Lekin nohaqlik bo'ldi. Biz sudgacha boramiz. Sizlar bilasizlarmi u qizning ism familiyasi? Familiyasini bilmaz, yoz ber. Kecha kuni videoni ko'rib keldim men ham. Go'zalopaga tergovchi aytdimi sizga, 20 ta uyni ariza tushgan deb. Hech qanaqa 20 ta uyni ariza tushmagan. Biz ariza bermaganmiz. Biz navbarot sudiga ham boramiz, kerak bo'lsa prezidentgacha boramiz. Biz agar Azbekka qamalib ketadigan bo'lsa, biz uysiz qolamiz. Hamma uysiz qoladi. Hozir qizlar bor, ular tekstilda ishlaydi, sheriklarimiz chiqa olmadi. Hamma kelmoqchi edi. Faqat hozir to'ralamiz, bekorchi ekanmiz, shular keldi. Qolgan ishdagilar kela olmadi.
Lekin ularam sudga boramiz deyshyapti ular ham. Sudga borishadi. Ariza qilmagan. Arizasida o'zini gapida bu. Bu 2-3 tasi ariza qilib bergan, endi 20 ta arxiv tergovchi ham javob beradi. Biz ariza qilmaganmiz. Endi janjal endi kimniki tezroq bitayapti? Xo'p, shunaqa bo'ldi. Sizlar bular bitirvordi, bular chiqib oldi, bular haqiqatan sharoiti og'ir, eri o'lgan. Uydan eri o'lgan, uchidan bolasi borligi uchun biz tushundik-ku. Men birinchi men dokument berganman. Men berganman, men tushundim-ku. Qachon bo'lsa bitirib bering Azbek aka, mayli uys qolmasam bo'ldi deganman. Masalan, men ham ko'chada yashab yurdim, ijarada yashab yuribman men ham. Aş ijarada yashab yurdim, men to'polon qilmadim. Bularga beribsiz, meni uyimni demadim, to'g'ri tushundim. Lekin mana notar ish qildi lekin. Sabr qilish kerak. Biz 2 yil bo'lsa ham sabr qilamiz deganmiz lekin. Bunaqa ishni hozir mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, Ulug'norda bitta Ulug'norda qilyapti. Ha, bitta Ulug'norda. Endi ham hali bunaqa bloger chiqdi. Bo'lmagan, yerda bo'lmagan. Hozir qaranglarda, mana uy Azbek ekan, uyi mana shu holat, mana bular hozir ko'rdinglar mana uyini holatini qaranglarda, yuzini uyidan eshigi yo'q, to'g'ri ochiq turibdi. Gaz turbasi bilan kelmagan. Mana ayollari adashmasam 4 nafar farzandi. 4 ta farzand. 2 ta qiz, 2 ta o'g'il, 4 ta farzandi bor. Azbek aka agar o'zi uchun qilganda mana shu uylari hozir eshik derazalari bitgan, darvozasi bo'lgan, devorlari o'ragan bir chiroyli holatga keltirib sharoitini qilib bergan bo'lar edi. Ana shu qizi ham menimcha oilasida farzandi bo'lsa kerak, hech bo'lmaganda oilasida farzandi bo'lishi kerak. Yolg'iz mana ayoli, yolg'iz ona 4 ta farzand bilan o'zi qolib ketdi hozir uyda. Qarayman, dala joyda, dala joyda kim yo'q. Bunaqa ozgina insof berib, ozgina sabr qilib, menimcha o'sha tergovchilar ham, prokuratura xodimlari ham menimcha bu holatlarni ham inobatga olish kerak. Ariza qilib bergan ayol ya'ni 500 dollar pul berganman deyapti. Shu 500 dollar puli menimcha shu uy o'ziga sarflangan. Ana ko'tarib qo'yilgan, uyni ham videoga olinglar. Ko'tarsam o'zi faqat shipri qolgan xolos. Samizlik bilan bitilgan. Shu uy o'sha qizga deyilgan lekin. Mehnat bo'linadigan narsani jicha sabr qilib turish kerak odam. Hozir demaysizlar, sheriklar ham hozir shu jarayon bo'layotganiga qarshi ular. Qarshi? Men sutkini yig'ib beraman. Hamma qarshi qizlar yig'ib beraman. Mana bu qizlar ham hammamiz boramiz, deyapmiz. To'g'ri. Hozir azizlar, iloji bo'lsa biz o'sha qurilayotgan uylarga boramiz. Bu yerdan unchalik uzoqlikda joylashmagan. O'sha borib, o'sha uy ketayotgan jarayon, qurilish ketayotgan yerdan lavha tayyorlab, mahsuslar ariza qilgan qizni uyini ham bir ko'rsatamiz. Qanchalar darajada bitgan? Ko'rsatinglar o'shalarni. Qilgan arizachini ham uyini ko'rsatamiz. Va ana shu arizachini telefon orqali qilgan suhbati bor. 500 dollar sarf qilganman. 1.5 ming berasan, 2 ming berasan, 1600 berasan, har xil mashinaqa qilib, o'zi nima so'rayotganini tushungani yo'q. Mana audio yozuvlarini ham hukmlarga havola qilamiz. Hammanglar unga qarab xulosa qilasizlar. Alo. Alo. O, istama, yaxshimisiz? Ha, ko'rsangiz. Sog'lig'i yaxshimi? Nima gap, nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Ayt, men ham bormadim-ku ketib bugun. Aytdim, bildim. Assalomu alaykum, yoki. Endi to'g'risi Jumagul, meni qo'limda hech narsa kelmaydigan. Nimaga desangiz, men sizga tushuntirdim. Chiqqandan keyin berasam siz xohlamayapsiz. Ha, qamataman deyapsiz. Qarang-da, siz ko'nmayapsiz-ku bitta narsaga. Pulingizni beray desa, men 2000 dollardan oshiq menga pul kerak deyapsiz. 2000 dollar emas, 1.5 ming dollar desa, unga yana ko'tarib olyapsiz. Men undan keyin ham qamataman deyapsiz. Siz qaysi 1.5 million berasizlarmi? 1.5 million berasizlarmi? Aniq. 1.5 ming dollar berish kerakmi? 1.5 million dollar bersalaring, mayli dedim sizlarga. 1.5 ming dollar mı ya 1.5 million dollar mı? 15 ta dollar beringlar. Vot, 15 ta dollar bersa siz chiqarasizmi? Siz qarangda, men kecha borsam 20 ta deb olyapsiz. Siz qaysi bering, bo'ldi, tomonini beringlar, bo'ldi. Nechta bersa shu gapingizni shunaqa qilasiz. 15 ta bersan. Bo'ldimi, chiqarasizmi? Bo'ldi, ha, 15 ta bersan. Siz uyda ham keyin uni talashib keyin men boshini uraman. Yo'q, men pulni so'rab olay-da, Jumagul, siz kecha
kişilik gap qilyapsiz da kecha bir boshga aytdik 5 ta dedik. Menga qarin advokat turadi da, menga qarin advokat yozuvchi qiladi aka, boshqa qiladi. Men ammo olmasman-ku, advokat oldida men o tergovchilarda oldi nima qilaman, yozaman olmasman. Yo'q, men tushundim. Prosta men sizdan kecha so'radim. Boshda so'raganimda 5 ta dedingiz, keyin 10 taga chiqdingiz, keyin 15 taga chiqdingiz, keyin 20 ta dedingiz. Menga qarayna, men kitob-kitobim azizga berganim deyshti. Men aniga dunyoda narsa savol tiklab tasharim, tushunyapsizmi? Ha, xo'p, bo'pti. Prosta siz bitta haqqi bor dedim, boshqasi bor dedim. Ma qarang, Jumagul, siz bitta narxni ushlang, bo'ldi. Siz hamma qarg'ilni qana aytmang-da. Mana Shohrubek menga 15 ta bo'lsa bo'ldi deng, bo'ldi. Siz bu kecha bo'lsa 20 ta deyapsiz. Menga qarang. Shohrubek Kesin bir tek yaptı yapırayım mı? 16'da versin hadi. 16'da versin koğulge aslında sularda olgulayını 1 milyon şimdi yaptırı verim ha. Aslında ki azıbeyken karzı yok olan menikken karzı yok. Bunsa tahtala bir tek olmasan soğuru çıkartır. Ne gibi bu yap? Oy yine o yine 16'da versin. Aslında beni adergen ben kesin bir yapır yapın. Ne kutop kutopumu ozu üydeki yok. Hemen sanki ki ozun bir kutu olup çıktı. Endi qarang mana, xo'p, mana mayli 16 ta deyapsizmi endi qarang. 16 dan ertaga yana o'zgarib olmaysizmi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. 16 ta bersam bo'ladi. Menga unaqa narsasi kerak emas. Siz har kuni o'zgarib olganingizga men bashu udub, mana men hayron qolyapman-da. Siz o'zingiz ham o'ylab ko'ring, men o'zimda ichimdan to'qib olganim yo'q. Undan keyin tog'aga 1 million berib yuboraman-da, to'g'ri. 16 ta bersa, o'zining 10-15 ta chiqib kelyapti degan. Odam bitta odam qamalib ketyapti, to'rtta bolasi bilan siz har kuni narx o'zingizda. Keyin chiqqandan keyin ham yana qamataman deyapsiz. U prosta bitta gap. Yo'q, men boshimga uraman, buni qamatib. Kechiruv. Nima deyman? Shu aytganman, dadasi qo'ying, o'zimizni mana uyimizni qilaylik, bolamizga to'y qilaylik, ikkita o'g'limiz bor, shu ishdan qayting, do'stmas dushman ko'p orttirib olasiz desam, qo'y, o'zimiz hayot davomida qancha qiynaldik uyga, mayli menda esdalik bo'lib qoladi, yomonlar ham yaxshi bo'lib ajoyibmas, xudo xohlasa yaxshilik bilan shu uylar bitib 20 ta yetim ehson uyi bitib shu bolalar bilan kirib yashasa el ko'radi, xalq ko'radi shu yaxshilikni dedida. Ertalab chiqib ketar edi, choy ham ichmay chiqib ketgan kunlari ham bo'ldi. Ertalab chiqib ketar, dadasi choy ichib keting, yo'q, men usta gaplashishim kerak, ustalar kelibdi, suv olib kelib berishim kerak. Shag'al to'ktirishim kerak, shlaka blok olib kelib berishim kerak. Mana shu o'sha uyning materiallaridan tashish bo'lib o'tib ketdi-da, o'sha paytlar men og'ir oyoq edim. Doktorga borishim kerak, yuring doktorga bir ko'rinib qo'y degan kunlarim ham men ustalarga borishim kerak uyga urdida, ertalab chiqib ketar, kechqurun 10-11larda kelar edi. Hatto meni erim bo'lib turib doktorga vaqtida olib borib ko'rsatmadi-da. Necha marta bordim doktorga, eringiz qani, eringiz bilan suhbat o'tkazaylik dedi. Erim o'sha uy quryapti, 20 ta uy, o'sha uyda ustalar bilan gaplashyapti dedim. 20 ta shipro boradi, g'isho boradi, sement boradi o'sha yerdan. Biz o'zimga aytdoring desam, doktorlar yo'q, eringiz bir uchrab qo'ysin deydi. Vaqti bo'lmadi-da, bir qachon qarasa o'sha 20 ta uyga borib, 20 ta uyga jonini berdi, lekin rahmatda mana men 16 noyabr kuni erim qamalgan bo'lsa, Abror akaga ham aytdim, tergovchi Abror akaga. Abror aka, nima sababdan meni erimni qamalyapti? Men 4 ta bolam bilan dala joyda yashayman aka. 4 ta farzandim bor, 3 tasi maktabda o'qiydi. Dedim, desam, karantinda qanday o'tirdingiz? 5 kun karantinda Azbek Anjanda bo'ldi. O'shanday qilib o'tirasiz. Endi bir harakat qilib ko'ring dedi. Nima sababdan qamayapsizlar meni erimni? Nima sabab? Sababi bormi? Desam, sababi 20 ta uy quryaptik. Ehson uy 20 tasi ariza yozgan. O'sha eringiz bo'ynida ariza bor. 20 tasi ariza yozgan dedi. Uyimni bitirib bermayapti. Men 1-sentyabr kuni kalitini topshiraman, sizlarga uy bitirib beraman deb va'da berib ishni boshlagan, lekin uyni bitirib hali o'zini oqlolmadi. Ariza yozgan hammasi dedi. Hammasi yozdi degan, lekin mana ayollar bir qismi kelgan, bular aytayapti, hammasi yozmagan. Biz nima uchun keldik? Ariza yozmaganimiz uchun. Meni bloger bolamni har oy davolataman.
Vlogger menga yordam bergan. Har oy dorilarini olib bergan bolani. U ehson pullardan qilganda, o'zini yonidan yoki birontasinikidan qilmaydi. Ehson qilyapti mana bolalaringa deb. Har qo'y so'yardi. Qarshi tushgan ehsonlardan har oyda qo'y so'yib, bizga go'shtlarini olib berardi, produktlar olib berardi bizga. Hammamizga. To'g'ri, muhtoj bo'lgan 20 ta qizlarga. Muhtoj bo'lgan paytimiz har tomonlama yordam bergan. Haqiqatan mana to'g'ri meni uyim bitta, hozir borsanglar ham ko'rasizlar. Har tomonlama endi men o'zim o'zingizdan ham yordam qilayin, men ham yordam qilaman. Menga tushgan pulni ham sarflayman, siz ham o'zingizdan imkoniyatingizdan kelib chiqib yordam qiling, qilib bitirib oling degan. Haqiqatan ham mana bitirdi. Menikini ja bitirib ham haqiqatan darvozam qoldi. Shu darajaga kelgan joyda bu yozdi, chizdilar, boshlanib ketdi. Jicha sabr qilib odamzotda unday yuragida, qalbida yaxshi niyati bo'lib sabr qilib turganda haqiqatan qolganlarni ham uyi bitib esalaman, mana shu elda oldida ham boshqalarda oldida ham yuzi yorug' bo'lib topshirardi haqiqatan. Bo'lmasa hozir shu uylarga boraylik, shu yerdan bir lavha tayyorlaymiz, maylimi? Mayli. Hozir bu yerlarga ham qurilish kerak, ha? Yo'q, yo'q, bu boshqa tadbirkorlik bu. Aksiyani sotdi. Asosan mana shu uylar, ha? Ha, mana shu o'shani atrofida yog'i. Shu mana shu old tomoni, orqa tomoni 20 ta tushadi. Ana 6-6 ta yon boshqa tutdi shu. Yurishga moslashish kerak, hozir juda ham cheng ekan. Bog'chalar qurmayman degan edi bizga. Nechta? Mana shunchalik chang yo'llar ekan mana. Aslida. Ha, endi ish rosa qizg'in ketayotgan paytda mana shu yozuvchilar, chizuvchilar mana shuna qilib yozma chizma narsalarini qilishib, uyimizni bitirishiga ham qarshilik qilishibordi rosa. Ashularga avvalo Alloh insof bersin, haqiqatan ham. Endi Allohdan insof so'rashdan boshqa ilojimiz yo'q-da. Mana mashinchalik qilib bitirib berishdi o'zi bo'lmaydi. 5 millionga bitadigan uy emas o'zi. Oddiy 1 sotgan 5 millionga uy bitirib ora olmaydi. 5 sot 1 sotga o'tirgan men. Olib, hozir ko'z oldimda olasiz aziz aka. Olib, bering ustalarga. Nimaga olib bera olmayapsiz? Erkakmisiz? Davay, olib berasiz shu yerda dedi. Dada qo'ying Jumagul, erkak kishiga bunaqa qattiq gapirmang. Siz Rossiyadaligingizda aziz aka, menga uy kerak. Menga uy kerak, menga uy bo'lsa bo'ldi dedi-da. Men o'zimga ham aytdi. Kennay agar Azbekka menga uy qilib bermasa, uyingizga borib o'tirib olaman dedi. Kennay aytib qo'ying, Azbekkam yaxshilab tushuntirib aytding, menga uy qilib bersin. Agar uy qilib bermasa, uyiga borib o'tirib olaman dedi. Qo'ying dadasi, o'sha qizni ham uyga muhtoj ekan, qilib bering dedim. Mana shuncha yaxshilik qilib uy qildi. O'sha kuni men ham keluvdim, doktorga olib boraytgandi. Isitmalab yotdim. Baliqchiga doktorga borib yotqizaman bo'pti deydi. Yetib ham bora olmadik. Ustalarni olib borib, terak purushlardan teraklar, taxtalarni olib keldim. Mana shu yerda turdik. Bu qiz ham bordi, birinchi uyda egasi. Endi uyimga qo'yilgan mana shu taxtdan deb, o'zi asli bu taxta hali qurilganlardan ortgan taxt edi. O'zini taxtasiga o'xshatib o'rganmi, boshqa narsami? Meni taxtamni qo'yibdi deb haqiqatan mashinadan chiqqan bo'lishi mumkin. Lekin bu taxta mana shu yerga olib kelingan taxtalar edi o'zi aslida. Endi u qiz umuman noto'g'ri ish qildi. Xo'jayinimga qattiq gapirardi-da Azbekka, bu o'zingiznikida, o'zingiznikligi uchun bu taxtani ola olmayapsiz, olib bering dedi. Nihoyatda qattiq gapirdi. Qo'ysinglar, ayol kishisan, hurmatingni bil. Mana shunchalik sekin qilib kelinyapti. Xudo xolisa bu qatorlar bo'ladi, nari qatorlar bo'ladi dedi. Hozir mana shu to'miga yo'qoch. Mana shu 3-uchinchi uydi beruvdi. Bu qurilish ketayotgan uydi-da. Ko'rasizmi, uzi tomi yopilishga kelib qolgan payt edi. Yo'q, azdaki ham tek ko'p bo'lmayotirdi. Hali yoqqa yugurib, hali yoqqa yugurib, shipir bormi, mana taxtalariga yetmadi. U to'sinlariga o'zi yetmagan. To'liq to'sin olib kelmagan. 3ta 4ta mana nodiropamdan ham taxta olgan. Mana itga o'zi pollik taxta qoqaman deb olib keldi, to'g'rimi? 2ta 3ta bu qizdan ham oldi. Ana u terapisi anaqalarini tashab qo'ygan yerida yordam qildi mana, mana shu qizdikini ham olib qo'ydi. Hatto azaki agar qalloblik qilib yo bo'lmasa bir aldagan bo'lsa-da, xudo bor-u hammagayu.
shunchalik o'zi aka-ukasi bitirib bermagan uyini. Aka-ukasi mana begona inson qilib beryapti-da, lekin shuni ham qadriga yetmagandan keyin bu qizga endi bilmadim. Mana kommentariyalarda o'qishlaring mumkin. Hech qaysi inson bu qizni yaxshi degani yo'q-da. Ha, to'g'ri. Qiz shuncha odamlarni ko'z o'ngida. Lekin 20 ta odam yozib bermadik biz. Mana mana shu ham menimcha demak tomini yopib qo'yish uchun olib kelingan narsa. Olib kelingan. Mana agar azizga hozir bo'lganda u yoqqa ustidan yozilmagan bo'lganda bitirib berardi. Bitib ketardi. Mana 5-chi uydagi odam ham men harakat qilaman deb endi harakatini qilayotgandi. Harakatini boshlagan yerda aziz ekan bu yoqqa olib kirib ketdi, keyin shun bilan qoldi. Mana men bu yoqni menga berishgan, men ikkinchi xonani bitirishim kerak, aziz aka yo'q. Nima qilarim bilmayapman men ham. Aziz aka bilan kelishganmiz, men o'zimdan ozgina yordam qilaman, siz yordam qiling deb kelishilgan holatda bo'layotgan narsa. Bular ham o'zlari kelishib qilsa bo'lardi buni. Endi 500 dollarda deb bilmadim, hamma narsa bo'lib ketdi. 500 dollarga mana o'zlaring aytishlaring mumkin, nimasi bitishi mumkin shu narsa. Men bitta xonamning ichiga sarflagan pulim undan 2 barobar oshib ketganda, bitta xonaning ichiga sarflangan narsa bu. 500 dollar uchun hozir bo'layotgan janjalda, to'g'rimi? Endi hamma ham harakatini qilish kerak edi. Harakat qilganda bo'lib ketardi. Biz hech kim bermayapti. Biz ochiqdamiz, odamlardan tirikchilik qilib o'tkazishimiz mumkin. Masalan, siz bolangiz bilan tirikchilik qilishingiz mumkin. Menchi, men 4 ta bolam bilan dala joyda yashayapman-da hozir. Noinsoflik bo'lyapti-da, men 4 ta va 3 ta bolam maktabda o'qiydi. Maktab formasi bor, qishlik g'amimiz bor. Qishda masalan o'tin, ko'mir yoqish kerak. Ularni qilib beradigan meni erim qamoqda bo'lsa, bular mana yozib tursa, o'sha kuni ham aytganman, Avror aka tergovchi Avror akaga aytdim, nima maqsad, nima bo'lyapti? Erimni qamaydigan darajada nima bo'lyapti desam, 20 ta uydan hammasi ariza yozgan, uyim bitirib bermayapti, uyga harakat qilmayapti. Biz qachon uyga kiramiz deb ariza yozgan eringiz ustidan deb. Endi u tergovchi ham kim nima desa ishonmasligi, 20 ta odamni har bittasini to'plash kerak. Sen yozganmisan, yozmaganmisan deb so'rash kerak birog'isi o'zi. Yozilmagan narsaga yozdim degan ishonganda. Bizni isbot qilib beradi. 20 ta biz yozmagan. Men bitta qiz o'sha qiz yozgan. Bittani, ikkitasi yozgan, lekin bizni ham aralashtirgan. Biz men nima uchun keldim? Men uy talashib, uy beradi deb kelmadim. Mayli, bermasa ham mayli. Lekin aziz akani nohaqdan qamab, bizga nohaqdan tuhmat qildi. Ashi tergovchimi 20 ta uy yozib ber dedi. Men yozmaganimni isbot qilish uchun keldim. Chunki meni bolamga ko'p yordam bergan. Ikkol dorilarini anjonlarga olib borib davolatgan shu odam. Shuning uchun keldim men. Endi yaxshilik kerak. Uy bermasa ham mayli menga. Mayli, Azizbek uy bermasa ham mayli. Qarang, to'klari ham olib kelinganda bu yerga hozir bu yoqdan to'k tushgan. Bu yetishganda suv tushgan. Mashinada suvlar toshib qildi mashetga. Bachalarda suvlar toshib shu to'g'rimi? Ustalarga suv olib kelib qildi. Loylarda ham mashetdan batta suv kelmaydi. Mening yurgan mashinasida g'isht toshigan kunlar bo'ldi. Mashinada uncha-muncha odam g'isht toshmaydi, g'ishtlarimiz olib keldi, boshqa qildi. Agar qallob kelganini qildi. Unaqa poraxo'r bo'lganda uyini zo'r qilib yormasmidi Azizbek aka? To'g'rimi? Uyini ko'ringlar, uyini zo'r qilib yormasmidi yo bitta mashina olmasmidi? Bu mashinani ham olib ketib qopti, agar eshitgan bo'lsanglar, uyini ham. Uni ham qarzga olgan edi. To'g'ri. Mashinada borib kelish uchun olingan ekan, u mashinani ham olib ketib qopti hozir. Demak, hozir mana azizlar ko'rib turibsizlar, mana o'zingizlarga hukmlarga havola qildik. Biz ana shu qizni ham audio yozuvlarini hukmlarga havola qildik. Mana uylari ham ko'rib turibsizlar. Mana shu arizachining uyi ekan. Mana shu 500 dollar bergan. Endi tarifga tilojiz, men o'ylaymanki, o'sha ichki ishlardagi tergov olib borayotgan tergovchilar, agar bu ariza zakaznoy bo'lmasa, menimcha u tergovchilar 20 ta deb yo'q narsani vazdushka qilib havodan olib 20 ta arizachi bor demagan bo'lardi menimcha. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, agar yana aytganimdek zakaznoy bo'lmasa, mana shu pulni mana shu yerga sarf qilinganligini buni bemalol chiqarsa bo'ladi. 500 dollarga mana shu yerga o'sha pul sarf qilinganligini bemalol chiqarsa bo'ladi. Azizbek Kenjayev u pulni olib cho'ntagiga solib yeb ketmagan. O'zining uyini ham ko'rdinglar, mana dalada ochiqlikda 4 ta farzandi bilan yolg'iz, hatto o'zining uyini eshigi yo'q. Endi azizlar, tarixga til ojiz, hammanglar hukmlar o'zingizlar chiqarasizlar. Xolis bahoni xalq o'zingizlar berasizlar degan umiddamiz. Albatta bizni qo'llab-quvvatlab turinglar, duo qilinglar, hech bo'lmaganda duo qilinglar, o'sha
hammamizga ham insof tofiq bersin Alloh. Va ana shu Azbekani ham tezroq ozodlikka chiqarishsin. Hammalarga rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga. Kelganlaringiz uchun.